Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Mahalla telekanalining qadrdon muxlislari. Efirda Minbar dasturi, diqqatingizda yana bir muhim mavzu. Bugungi mavzuimiz sug'urta bozorini rivojlantirish masalalariga bag'ishlanadi. Avvalambor, bugungi mavzu nuqtai nazaridan suhbatlashish uchun studiyamizga kelganingiz uchun barcha ekspertlarimizga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Xabaringiz bor, sug'urta bozori rivojlanib bormoqda va albatta har bir rivojlanish bosqichida har bir sohada o'ziga xos muammoli masalalar yuzaga keladi. Bu borada ham aynan sug'urta bozorida, sug'urta tizimida ham bir qator masalalar mavjud, ya'ni aynan mana shu tizimni xalq ichiga to'liq shaklda ichiga kirib olish uchun bir qator bosqichlar mavjud. Ya'niki bu masalalar qachon yuzaga keladi? Ya'ni aynan mana shu yo'l transport hodisasi yuzaga kelganda haydovchilar sug'urtachiga, sug'urta tizimiga ehtiyoj sezadi. Ko'zlari to'rt bo'lib, aynan mana shu tizimga murojaat qiladi. Va bu borada albatta jahon andozalari bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Biz bugun aynan mana shu qilinayotgan ishlar va bu tizimdagi rivojlanish bosqichlari qanday muammoli holatlari mavjud, yana qanday yangiliklar mavjud, shular haqida suhbatlashamiz. Dastavval men ekspertlarimiz guruhiga aynan mavzu nuqtai nazardan murojaat qilmoqchiman. Sug'urta bozorini rivojlantirish agentligi tizimidan mutaxassisimiz Botir aka sizga murojaat qilmoqchiman. Aynan sug'urta bozorini yanada rivojlantirish uchun, xalqni ichiga kirib borish uchun qanday to'siqlar bor? Hozir rivojlanish jarayoni qay shaklda? Marhamat. Bir yil davomida 7,5 milliondan ortiq sug'urta shartnomalari tuziladigan bo'lsa, respublika bo'yicha shuni qariyb yarmi, ya'ni 50% ga yaqini bu aynan shu sug'urta turi bo'yicha to'g'ri keladi, ya'ni transport vositalarining egalarini fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish. Aynan bu sug'urta turi 100% o'z qamroviga ega bo'lgan deb ayta olamiz. Hozirgi kunda mana ichki ishlar organlari ham tasdiqlashi mumkin, 3,5 milliondan ortiq, ya'ni 4,5 millionga yaqin transport vositalari O'zbekistonda mavjud bo'lsa, bunun deyarli barchasi o'zini foydalanish jarayonida aynan bu sug'urta turi bilan sug'urtalangan. Ya'ni sug'urta tizimining afzalliklari nimada? Sug'urtani o'zi bu biron bir qorqolni oldini olish bo'yicha, ya'ni endi oldini olinmaydi-ku, lekin o'sha hodisa natijasida insonlarning hayotiga, sog'ligiga yoki bo'lmasa mol-mulkiga zarar yetadigan bo'lsa, o'sha zararlarni sug'urta kompaniyasi tomonidan qoplab beradi. Endi sug'urta qilinadi degani bu zarar yoki hodisa ro'y bermaydi degani emas. Bu hodisa ro'y berishi mumkin, faqatgina uni oqibatlari sug'urta kompaniya tomonidan yengillashtirish, ya'ni qoplab berishi mumkin. Mana shu sug'urta turi ham, ya'ni transport vositalarining egalarini fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish turi endi keng tarqalgan boshqa sug'urta turlariga nisbatan, lekin juda ko'pchilik haydovchilarimiz bu sug'urta turini mohiyatini tushunib yetmaydi oxirigacha. Shu nuqtai nazardan ham ularda ko'proq muammolar kelib chiqadi, ya'ni o'sha sug'urta kompaniyalari bilan o'zaro munosabatlarda, ya'ni o'sha yo'l transport hodisalarini bo'yicha hozir gaplashamiz, bu xabarnomadan to'ldirishda yoki uni hujjatlarini sug'urta kompaniyasiga o'z vaqtida to'liq taqdim qilishda, mana shu tomonlarga bir huquqiy bilim yetishmaydi desak bo'ladi. Shuning natijasida ularda ko'proq muammo kelib chiqadi. Hozir men Yevroprotokol 609-sonli qarorga qarab aytayapman. Bu yerda tan jarohati bo'lmaslik kerak. Tan jarohati bo'lmaslik kerak va o'sha piyoda bilan bog'liq holat bo'lmaslik kerak. Ikkita transport vositasi ishtirokida bo'lish kerak. Masalan, uchta transport vositasi ishtirokida bo'layotgan bo'lsa, bu o'zi uni qila olmaydi. Shu ikkita transport vositasi ishtirokida bo'layotgan bo'lsa, bir taraf o'sha aybini bo'yniga olish kerak. Aybiga iqror bo'ladigan bo'lsagina, bu o'sha sug'urta qilsa bo'ladi bu narsani. Bu qancha muddatda ko'rib chiqiladi aynan bu tizim, Yevroprotokol? Avariya bo'ldi. O'sha holatni vaziyat o'zgartirmagan holda rasmga tushirib, videoga tushirgandan so'ng 4 soat ichida mastlik darajasini tekshirish uchun mana shu ikkita haydovchi o'sha hududga yaqin bo'lgan tibbiyot muassasasiga murojaat qiladi. Mastligini tekshirgandan so'ng mazkur bayonnomani olib, undan so'ng 4 ish kuni ichida ikkita o'sha har bir haydovchi bitta-bittadan to'ldirsa, mana shu o'zlari sug'urtadan o'tgan sug'urta tashkilotiga olib borib berishlari kerak bo'ladi. O'sha barcha kerak bo'lgan hujjatlarni to'ldirgan holda. Bir xillarda hali sporni bo'ladi yoki bu yerda yozilgan o'sha o'zgartirilayotgan bo'lsa, sug'urta kompaniyasi uni ko'rib chiqmay qaytarib yuboradi. Misol uchun
yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga qaytaradi. Keyin yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan belgilangan tartibda ko'rib chiqiladi. Demak, o'zining me'yorlari, talablari bor. Mas holda bo'lmasligi kerak. Ha, mas holda bo'lmasligi kerak. O'sha boya yuqorida aytib o'tganimdek aybiga iqror bo'lish kerak, tan jarohati bilan bog'liq holat bo'lmasligi kerak, barcha hujjatlari joyida bo'lishi kerak. O'sha haydovchilik guvohnomasi yoki agar ishonchnoma bilan harakatlanayotgan bo'lsa, ishonchnomasi, hamma hujjatlari joyida bo'lishi kerak. O'shandan keyingina bu ushbu xabarnomani to'ldirsa bo'ladi. 2022 yil 9 oyida aynan Mirobod tumani sud tomonidan 17 ta ish sug'urta bilan bog'liq ish ko'rilgan. 17 ish, shundan 16 tasi qanoatlantirilgan, bittasi rad qilingan. Aynan yo'l transport hodisasi bilan bog'liq bo'lgan sug'urta muammosiga oid ish 3 ta dona ish ko'rilgan, u ham qanoatlantirilgan ishda. Bu ko'rsatkich bugungi kunga kelib sudlarda tushgan. Dastlab 5 yil oldingi sud tizimini ko'radigan bo'lsa, u paytda nizolar ko'p bo'lgan, ya'ni sug'urta bozorida rivojlanishidagi hozirgi jarayon, talab, me'yorlar qo'yilmagan bo'lganligi sababli fuqarolar bevosita sudga murojaat qilganligi oqibatida 120 talab, 130 talab, ya'ni ish hajmi ko'p bo'lgan. Avval mana nizolar ko'p bo'lgan deb aytyapsiz. Avval nizo ko'p bo'lgan. Hozir bugun kelib mana yangi joriy qilingan Yevroprotokol bu o'z nomi bilan yangilik, ya'ni odamlarga nima deydi, yengil termin bilan aytilgan mediatsiya usulida, ya'ni nizoni ikkita fuqaro rozi bo'ladigan bo'lsa joyida hal qilish, ya'ni sudgacha yetib bormaslik, sudgacha bo'lgan bosqichi o'zida ortiqcha ovoragarchiliksiz, yozuvchi uzilishsiz, ichki ishlar organiga murojaat qilib, kalkulyatsiya qilmasdan, misol uchun surishtiruv organi ishi bilan shug'ullanmasdan nizoni joyida shu tegishli yo'l bilan me'yor talabni bartaraf qilish yengilligi kirib kelgan. Hozirgi kunda sudlarda bu masalan nizolarni kamayishi birinchidan bizda sud tizimida ish hajmini kamayishiga olib kelgan. Bu demoqchi bo'lganim, ya'ni bu ijobiy tomon, yaxshi tomon. Albatta, me'yor talablarga to'g'ri kelmagan og'iroq toifali ishlar bevosita sud tomonidan hal qilinadi. Bu degani misol uchun mana hozir mediatsiya instituti sifatida Yevroprotokolni tashkil qilishdi. Bu yerdagi bo'ldi, faqat Yevroprotokol bilan ishim bitar ekan degan emas. Masalan, o'shani o'zida nizo chiqargan bo'lsa, bevosita sudga murojaat qilish mumkin. Misol uchun o'sha mediator xatti-harakati ustidan yoki misol uchun zararni qiymatidan kelib chiqib, masalan, oshadigan zararlar bo'lib qolishi mumkin. O'shan holatlarda masalan bevosita sudga murojaat qilish mumkin. Umuman sug'urta turlariga ham biroz ochiqlik kiritib o'tsak, Botir aka? Sug'urta bozorida ham ixtiyoriy ham majburiy sug'urta turlari bor. Majburiy sug'urta turlari u ko'p emas, u barmoq bilan sanoqli. Ya'ni majburiy sug'urta nima uchun qilinadi? Fuqarolarni yoki ya'ni ma'lum bir shaxsni xatti harakatlari natijasida boshqa bir shaxsning hayotiga, sog'lig'iga agar zarar yetkazib qo'yadigan bo'lsa, bu uning fuqarolik javobgarligi sug'urta qilinadi. Mana shunaqa sug'urta turlari bor. Boya yuqorida aytib o'tganimiz bu transport vositasi bilan bog'liq bo'lgan, keyin ish beruvchining majburiy sug'urtasi bor, fuqarolik javobgarlik majburiy sug'urtasi, ya'ni ish beruvchi o'zini xodimlarining oldidagi javobgarligini sug'urta qiladi. Agar o'sha vazifani bajarish jarayonida agar ularning hayotiga yoki sog'lig'iga zarar yetadigan bo'lsa, undan tashqari mana hozir tashuvchilarimiz bor, ya'ni yo'lovchi tashish bilan shug'ullanadigan taksi xizmatlari, avtobus parklari bular. Shu yo'lovchi tashish jarayonida shu yo'lovchilarga hayotiga yoki sog'lig'iga zarar yetkazib qo'yadigan bo'lsa, bu ham fuqarolik javobgarlikni majburiy sug'urtasi orqali qoplab beriladi. Sug'urta narxlari bo'yicha xalq uchun ham qiziq. Majburiy sug'urta turlari bo'yicha bu hukumat qarorlari bilan belgilanadi. Maksimal javobgarlik va sug'urta mukofotini, ya'ni mijoz tomonidan sug'urta kompaniyasiga to'lanadigan sug'urta mukofoti deyiladi bu. Uni miqdori Vazirlar Mahkamasining qarorlari bilan belgilanadi. Ixtiyoriy sug'urta turlari bo'yicha bu bevosita sug'urta kompaniyasi tomonidan ishlab chiqilgan sug'urta shartlari tariflariga asosan belgilanadi. Ya'ni tariflar bu sug'urtada shunaqa tushuncha bor, ya'ni aktual hisob-kitob deyiladi. Shu aktual hisob-kitoblarga asosan sug'urta kompaniyasi har bitta sug'urta mahsulotini o'zini xavflilik darajasidan kelib chiqqan holda sug'urta tariflarini belgilaydi va u sug'urta tariflarini bevosita mijozlarga taklif qiladi. Bu o'zaro kelishgan holda bo'ladi. Yevroprotokolni rasmiylashtirilgan holda yo'l transport hodisasini ro'yxatga olish bu umuman olganda aholi uchun juda ham qulay bo'ladi. Unda yo'ldagi o'sha hodisa oqibatida tirbandlikning oldini oladi. Ortiqcha vaqt xarajatlarini kamaytirishga olib keladi. O'zaro kelishilgan holda o'sha sug'urta pulini olishgacha bo'lgan jarayonlarga umumiy vaqtini ancha qisqartirsa bo'ladi. Endi bizi
Kuni kecha o'sha jahon tajribasini o'rganish maqsadida o'ziga yaqinroq Baltiq bo'yi davlatlarga ham borib keldik. Ya'ni Latviyaning Riga shahriga borib keldik. Men mana aynan Yevroprotokolning rasmiylashtirish jarayonlarini ko'rdik. Ko'p savol bo'ldi. Hozir mana DTP bo'ldi. Uni shu blankada rasmiylashtirish kerak. Hattoki shu bizning aholimizda hozir blankalar ham yo'q-da. Endi bunaqa holatda aholiga yordam berilish maqsadida hozir mana assistance kompaniyalari, adjuster kompaniyalari bevosita voqea joyiga chiqib, aholiga ko'mak beramiz. Ya'ni ko'mak nimadan iborat? O'sha hodisa jarayonlarini qonuniy rasmiylashtirib berishga yordam berilyapti. Keyin o'shalar sug'urta kompaniyalariga taqdim qilingan holda o'shalarni zararlangan fuqarolarimizga sug'urta kompaniyadan pullarni olishga ham ko'mak beramiz. Endi assistance kompaniyalari o'zaro sug'urta kompaniyalari bilan shartnoma tuzgan holda o'sha kompaniyalarning mijozlari yo jabrlanuvchi bo'ladi yo aybdor bo'ladimi? Bepul tartibda amalga oshiriladi. Bizning xizmatlar 24/7 tartibida. Adjuster kompaniyalari ular ham bozor sug'urta bozori to'liq ishtirokchi hisoblanadi. Ular sug'urtalangan shaxslar, lekin ular joyda bevosita aholilar bilan jabrlanuvchi o'zaro kelishilgan holda shartnoma tuzilgan holda xizmat ko'rsatishyapti. Ularning ham faoliyat turi assistance'ga o'xshash bir xil. Ya'ni shu sug'urta kompaniyalaridan qonuniy pullarni olishga yordam beryapti. Endi biz hozir ko'p kuzatuvimiz aholi norozichilik kelib chiqyapti. Nimaga men bunaqa katta pul to'layman bu xizmatlarga degan adjuster xizmatlarga? Qancha narxi katta pul deb aytyapsiz? Endi biz hozir kunda eshitamiz 400 ming, 500 ming deb eshitamiz o'sha blankani to'ldirib berish. Endi blankani to'ldirib berish qanaqa to'ldirib beriladi, chizmalarni chiziladi, boshqa qilinadi va sug'urta kompaniyalaridan ga hujjatlarni berib, shu sug'urta pulini olishgacha bo'lgan xizmatlarni amalga oshirishyapti. Endi qonuniy ishlayotgan adjusterlar ham bor, noqonuniy ishlayotgan adjusterlar ham bor. Ko'plar bu qonuniy ro'yxatdan o'tganmi aynan bu tashkilot? Albatta, hammasi davlat ro'yxatidan o'tgan. 20-moddada ko'rsatib o'tilgan shu talablarga muvofiq ish boshlashyapti ular. Endi biz quloqimizga chalingan aholi orasidagi gaplardan kelib aytyapmizki, ko'p har xil mutaxassislar bor, yaxshi ishlayotgan adjusterlar bor, namuna tariqasida ko'rsatsak bo'ladi. Yo'liga o'sha hozirgi aholini tushunmovchilik bo'lgani qiyinchilik vaziyatda o'sha 3-4 so'm pul qo'yib olib, shunaqa maqsadda ochilayotgan adjuster kompaniyasi. O'zi belgilangan aniq narxi bormi ularning faoliyatida? Yo'q, aniq narxi yo'q, aniq narxi yo'q. Chunki bular nazorat, mana biz assistance kompaniyalarini o'sha sug'urta nazorat inspeksiyasi bizani nazorat qiladi, sug'urta kompaniyani nazorat qiladi. Bu adjuster kompaniyalarini nazorat qiluvchi organ yo'q. И o'sha sug'urta zarar yetgan transport vositasini ham zarar yetgan qismlarini o'sha baholanish jarayonida ham mana ko'p kompaniyalarda hozir qayta baholashlar amalga oshirilyapti. Nimaga? Hamma biladi, O'zbekiston ishlab chiqarayotgan transport vositalarining o'sha jismlari aniq bir narxi bor, bozor narxi hammaga ma'lum. O'shalarni oshirib ko'rsatiryapti. Keyin ustaxonalardagi usti ta'mirlash jarayoni ketadigan vaqtlarni ham oshirib ko'rsatish holatlar bo'ldi. Shuning sababidan majbur bo'ldi kompaniya moliyaviy tashkilot, davlat puli, davlat tashkiloti ham sug'urta kompaniyasi shuni biz halol o'sha harqatdan yetkazilgan zarar pulini to'lashga harakat qilyapmiz. Aslida Yevroprotokol o'sha Vazirlar Mahkamasining 609 sonli qarorida ham ko'rsatib o'tilgan uchinchi shaxslarning aralashuvi yoki yordamlashuvi, jamiyatlar, biror bir xizmat servislarini aralashuvi aslida shart emas. Bu aslida Yevroprotokol fuqaroning haydovchining huquqi. Faqat ikki tomon. Ikki haydovchining. Agar haydovchi endi hozirgi paytda ko'pchilik balki to'ldira olmayotgandir. Aslida bu haydovchi o'zi hech qayerda yozib qo'yilmagan, kimdirdir taklif qilib yoki kimdir unga yordam berib to'ldirib berish kerak degan narsa yo'q. Yevroprotokol ikkita haydovchi orasida ikkovining ixtiyori bilan amalga oshiriladigan rasmiy hujjat. Yevroprotokolda hech qanaqa pullik xizmat, hech qanaqa qonunda unaqa narsa yo'q. Shunchaki fuqarolarimizda huquqiy savodxonlik yaxshi darajada bo'lmaganligi yoki fuqarolar ba'zida hatto o'zlarini, o'zlariga oid bo'lgan hujjatni o'qib to'ldirishga eringanliklari sababli mana shu adjuster firmalarini aralashuvlari kuzatilmoqda. Bunga hech qanaqa qarshilik ham yo'q. Ularni aynan mana shu firmalar bilan qanday aloqaga chiqadi fuqarolar? Shu joyi qiziq. Adjuster firmalar mazkur Yevroprotokolning juda ham qiyin bir jarayon ekanligini ko'rsatib qo'yishga ham qanaqadir bir sababchi bo'lib qolishmoqda. Nimaga? Ko'pgina biz o'sha ko'ramiz blogerlarni yoki Yevroprotokol aslida u juda ham mana oddiy to'ldiriladigan akt, mana hujjat hisoblanadi. Prosta fuqarolar shu videolarni ko'rgan sababli, ha, значит kimdir kelish kerak.
Men kimdir çağırışım gerek, o geliş gerek. Buna kış şartımız. Bu fukaranın özünü hoşu. Eğer onu hukuki bilim derecesi yetse, doldursun. Vakti de kısın, oşu belgelenen şartlarını vakti de kılıp, özünün suğurtadan otken teşkilatı bağırıp topşırsın. Toldura olmagan, toldurışını hoklamagan, yok ki umman hukuki onge yetmeydigen fukaralar, müracaat kılışları mümkün. Ameliyatta kuzattım, oşu Evroprotokol organgen paytımda, telegramlarda oşu botlar teşkil kılıngan, oşu yok ki iştivai tarmaklarda videolar teşkil kılıngan, numerlarını yazıp kılışat. Bu, bunge karşılık joy yok. Lekin fuqarolarni esdan chiqarmasin, bu aslida o'zi ham to'ldirishi mumkin bo'lgan holat. Avtomobilni sug'urta qilish kerakmi yo'qmi? Kerak sug'urta qilish. Siz qilganmisiz? Ha? Qilganmisiz? Qilganman hammasini. Ikkita mashina, ikkita mashinaga hammasiga sug'urta qilingan hammasi bor. Og'irlik qilmaydimi sizga? Yo'q. Foydalanganmisiz sug'urtadan hech? Sug'urtadan foydalanganman. Qanaqa bo'lgan shunday? Nima bo'ldi ma aloqasi? Men mashinani urgan paytimda Balige pastara davşige sigorta tola bergan pulini. Osha remont qiladigan pulini gaplashib ana qilishgan. Oshanda tola bergan bo'ldi. DTP holatimi? DTP holati kerak. Endi bo'lmasa ham bo'lmaydi. Endi jaylik sigorta pul yechib beradigan bo'lsa, lavsha uzun bo'lib ketadi-da bir bek. Sigortaga pul olish kerak bo'lsa, kerak yechaman deydigan bo'lsa, sud qarori kerak, so'raydi sud qarori. Bu sud qarori Menimcha sud, bu haligi ekspertiza, balovatlar bir oy, 2 oy o'tib ketib qoladi. Sug'urta kompaniyasiga borganmiz. Nima adjastriga borgansizlar deb, birinchi bizga kelishlar kerak deb ana qilganda. Kerakli summani ololganmisiz? Yo'q, yo'q, kerakli summani ololmayapmiz. Ular yordam berganmi adjastrlar? Yo'q, yo'q, biz ko'p qatnaganmiz, bir oylarcha qatnaganmiz. Javobi agar xalq bersa sug'urtaning ishi masalasi bo'yicha biz ham DTP ga uchraganimizda sug'urta haqli vajlarga o'zini solib pul berish masalasi sirasi cho'zib olgan edi. 3 oygacha vaqtimiz o'tib ketgan pul olish uchun. O'shanda ham 1000 ta dokument so'ragan. Bo'lmasam pulini vaqtida to'lab sug'urtalarni vaqtida qilib yurganmiz. Sug'urta pulini ololganmiz? Olganmiz-u, endi ani kerak paytda ololmaganmiz. Birovdan qarz olib mashinalarni remont qilganmiz edi. Keçdi, endi keç berilgan. Endi gayini misol uchun mashinani DTP holatda kelishi men bu doznavatorlar ishini ko'rib chiqish, sudgacha bo'lgan protsess uzoq 3 kun 1 hafta. Sug'urta pul berish muddati 3 oygacha cho'zilib ketyapti, deydi. Sug'urtadan pul yetish masalasi bo'yicha ozgina yugur-yugur bo'ladi, lekin ish tez hal bo'lmaydi. Shu tomoni yomonu, lekin ozgina harakat qilsa, yugur-yugurni qilsa, pul yechiladi, yechilmaydi emas. Lekin sabrli. Ko'pchilik xalqimiz endi yugur-yugur qilib yuraman. Oz qancha u qog'oz, bu qog'ozbozlik ko'p turibdi. Да, нужно обязательно нужно, да, да. То есть, ну, мало ли что-то если случится, чтобы можно было компенсировать страховать. Машина застрахована? Да. Ну сейчас я буду страховать. Нет, я сейчас переоформляю, сейчас буду страховать. ДТП бўлган пайт ўзим қилган суғуртамдан мен ячиб оляпман, масалан. Ammo holatga duch keldim. Kerak, ha, duch kelganman. Nechib olganman? Pulimni olganman. Sug'urta qildirganman. Bilmayman qanaqa sug'urta qildim. Evroprotokol tuzishni bilasizmi o'zingiz? Yo'q. Bitta bir holati bo'lsa xudo ko'rsatmasin. Yo'q, endi tanishlarim bor, tushuntira olaman. Transport vositalarini ijaraga berish faoliyati bilan shug'ullanuvchi rentkar tadbirkorlik subyektlarida huquqshunos vazifasini ham bajaraman. Xizmat vazifamdan kelib chiqqan holda yo'l transport hodisalariga men juda ko'p chiqaman. Yevroprotokol jamiyatimizga tatbiq etilgani 2021 yil 25 noyabrda. O'sha vaqtdan buyon men o'sha Yevroprotokolda boshidan qatnashib kelganman, chunki yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda ijarachi bevosita menga murojaat qiladi, men huquqshunos sifatida borib voqeaga baho berishga harakat qilaman. Qonuniy nuqtai nazardan. Avvalo so'zimni boshida ta'kidlab o'tmoqchiman, Yevroprotokol nima uchun jamiyatga tatbiq etildi? Buni maqsadi nima? Buni maqsadi o'sha jahon tajribasi o'rganib chiqilib, fuqarolarimizga yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda yanada yengillik yaratish. Ma'muriy jazo chorasini qo'llamaslik. Ya'ni Yevroprotokolda siz inspektorni chaqirmaysiz. Huquq buzarlik qayd etilmaydi, bu holat sudga chiqarilmaydi. Bu birinchi afzallik tomoni. Ikkinchi afzallik tomoni sizga nisbatan jarima qo'llanilmaydi.
bu ham mablağ nuqtayi nazaridan ham jarima qo'llanilmaydi. 3-chi afzallik tomoni siz vaqtdan yutasiz. Siz bola yuqorida to'g'ri aytdilar, vaqtdan yutiladi nimaga? Chunki hujjat Yevroprotokol siz rasmiylashtirilib, o'sha GAI ishtirokida rasmiylashtirilib, surishtiruvga taqdim etilganda uni muddati bor, ko'rib chiqish, undan keyin sudga oshiriladi va sudni ko'rib chiqish muddati ham bor. Bu ancha vaqtni oladi. Keyin sudning qaroridan keyin sug'urtaga murojaat qilishga haqqi bor fuqaroni. Bu o'ziga yarasha ancha vaqt oladi. O'sha maqsadda jamiyatga o'zi aslida Yevroprotokol kiritildi. Bu boshlangandan keyin yangilik bo'lgani uchun albatta juda ko'p kamchiliklar hozirgi kungacha bor, muammolar bor. Birinchi muammo Yevroprotokol aslida nimaligini ko'pchilik bilmaydi. Targ'ibot tashviqot ishlari kam amalga oshirilgan. Misol uchun hozir mana shu yerda ishtirok etayotganlarning 70% yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda o'sha Yevroprotokol rasmiylashtirish huquqi borligini ham bilmasligi mumkin. Bu birinchi muammo. Ikkinchi muammo voqea o'sha avariya sodir bo'ldi deylik. Xo'p, Yevroprotokol huquqi bor uni. Qanaqa rasmiylashtiriladi, bilmaydi. Ikkinchidan o'sha xizmat ko'rsatuvchi xodimlar bor, ularni qanaqa chaqirish kerak? Bu ham muammo. U yo'l transport hodisasi ertalab soat 5 ta ham bo'lishi mumkin. Kechki soat 3 ta ham bo'lishi mumkin. Har qanday vaqtda bo'lishi mumkin. Har qanday vaqtda, har qanday vaziyatda bo'lishi mumkin. O'sha birinchi muammoda bu targ'ibot tashviqot ishlari ko'p amalga oshirilmagan, ya'ni tushuntirishlar fuqarolarga. Ikkinchi muammo chaqirish muammosi. Mana hozir men shaxsan o'zim guvohi bo'lgan voqealarni aytaman sizga. Men voqea joyiga chiqildi. Yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan, nima qilinadi? Birinchi qilinadigan ishimiz 102 xizmatiga xabar beramiz bu haqda. O'shandan keyin bir 3-4 minut vaqt o'tadi, telefon bo'ladi menga. Biz Yevroprotokoldanmiz deydi. Demak, o'sha 102 xizmatidan oladi ular. Yoki 102 xizmati ularga xabar beradi. Bundan men bexabarman, lekin fakt shuki menga o'sha 102ga chiqqanimdan keyin menga o'sha Yevroprotokol rasmiylashtiruvchi xodimni qo'ng'iroq qiladi. Bu ham bir muammo. Demak, ularni o'rtada kim xabardor qilayotganligi sizga mavhummi shu holat? Mavhumroq, albatta mavhumroq. Call center deyildi. Umuman fikrlar, hammaning fikri aslida to'g'ri, odamlarga yordam berish. Mana boya biz aniqlik kiritib ketmadik, Yevroprotokol. Yevroprotokol hech qanday javobgarlik yuzaga keltirmaydigan, fuqarolarning vaqtini tejaydigan jarayon aslida. Yevroprotokol bo'lgandan keyin men nimaga boshda buni huquq deb aytdim? Yevroprotokol bo'lgandan keyin birovni taklif qilish kerak emasligini o'sha mantiqdan kelib chiqib, bu bunaqa bizga albatta bu fikrlarni aytdingiz, so'zingizni bo'lishga majburman. O'rtadagi vositachi qanday paydo bo'lyapti degan savol bo'ldi. Uni biz ham o'sha mana hozir bilmaymiz, shuna qilinyapti mana bular bilmaganda, lekin agar misol haydovchi ikkita haydovchi bir-birini o'sha to'qnashib kelishmaydigan holat bo'layotgan bo'lsa, misol uchun o'sha sportni deydi, tortishuvli holat vaziyat yuzaga keladigan bo'lsa, bir-biri bilan kelishmadimi, demak u 102 ga telefon qiladi. O'sha tezkor tergov guruhi bor. Tezkor tergov guruhi kelib turib, o'sha yerda yo'l patrul xizmati inspektori bor, o'tdi, ekspertlar bor, o'sha tergovchilar bor, o'shalar keladida, o'shani voqeani rasmiylashtiriladi. Rasmiylashtirildimi? U hozir mana akamiz aytib o'tdi, bu surishtiruv bor, surishtiruvga o'tadi, surishtiruv tomonidan surishtirilib, keyin u sudga chiqariladi, sud tomonidan qaror qabul qilinadi. Aynan mana shu o'rinda o'zaro hamkorlik bormi? Chunki 102ga telefon qilgandan so'ng ular bizga aloqaga chiqadi. Mana hozir mana bularning gapini ham men 102 tizimi bu o'sha biron bir har qanday bu yo'l transport hodisasi emas, har qanday huquqbuzarlik sodir etilayotgan vaqtda bu 102 tizimi bor, bu oldindan bor. 102 tizimiga murojaat qiladigan bo'lsa, u avtomatik tarzda bazaga tushib, o'sha o'zining bazasi bor, bazaga tushadi va xodim keladi yerda. Hozir men akam aytgan narsani, misol uchun men hozir eshitib turibman, lekin 102 ga telefon qilgandan keyin, misol kimdir qaysidir fuqaro chiqib akaga telefon qilib turib, men anaqadanman, nima deydi, Yevroprotokoldanman deyishi men ko'rmaganman. Bo'lim ostida mana yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Hozir Yevroprotokol niyatidamiz. Xalqlar do'stligi shoh ko'chasidamiz. Tirbandlik juda katta, ikkita transport vositalari to'qnashgan. Ikkalovi turibdi. Orqasidan urgan 3-transport vositalarining ishtiroki
aniqlanmadi. Hop. Spark 01B094DB jabrlanuvchi transport vositasi aylanib ko'rilganda 3-chi transport vositalarining ishtiroki aniqlanmadi bu mashinada. 2-chi transport vositamiz Nexia 2 avtoyo'lovi taksi parkiga tegishli mashina 30090TTV. Transport vositalarida jabrlanganlar yo'q. Yevroprotokol rasmiylashtirilyapti. Joydan olib ekspertizaga olib ketamiz. Bugun 1 oktyabr kuni Qorasoray ko'chasi, Asmon mashinadan o'tgandan keyin ikkita avtomashina o'zaro to'qnashuv sodir bo'lgan. Birinchi avtomashina Gentra 01B435AB avtomashinasi zator paytida to'xtaganda oraliq masofani saqlay olmagan. Oraliq masofani saqlay olmagan Kobil avtomashinasi. Kobil avtomashinasi oraliq masofani saqlamasdan ehtiyotsizlik tufayli yo'l transporti hodisasi ro'y bergan. 60Z340VA. To'qnashuv natijasida haydovchilarning so'zidan tan jarohati olganlar va shikastlanganlar va uchinchi jismga tegan joyi yo'q. Yevroprotokol bo'yicha ishlaymiz, ya'ni yo'l transport hodisasi haqidagi xabarnomani voqea joyiga chiqib to'ldirish bizani asosiy vazifamiz. Xizmatimiz pullik. Joyiga chiqamiz, lekin avtoblogerlar pullik xizmat qancha? Hozirgi kunda 500 ming so'm bo'yapti. Sababi bizda shuni ichiga kiritilgan. Voqea joyiga chiqish, rasm, foto, video hammasini olinadi. Bu qonuniy belgilanganmi aynan bu xizmat? Yo'q, qonuniy belgilanmagan. Xizmat ko'rsatish bo'lgani uchun biz narxini o'zimiz belgilaymiz. Boshida ochilganda bu narsa 300 ming so'm edi. 300 ming so'mdan boshlangan, haydovchilarga juda qulay bo'lgan, yaxshi bo'lgan, lekin ma'lum bir sabablarga ko'ra bu narsani narxi oshib ketdi. Hozirgi kunda shuni narxi oshib ketmasligiga harakat qilyapmiz, chunki buni narxi oshadigan bo'lsa, u ma'muriy o'sha huquqbuzarlik bo'yicha to'lanadigan jarimaga yaqinlashib qolyapti narxi. Bizaning maqsadimiz uni tushirish. Lekin ma'lum bir sabablar bunga yo'l qo'ymayapti. Qanday sabablar? Aynan ma'lum bir sabablar deb aytyapsiz. Raqobatchilarimiz ham katta narx qo'yayotgani. Endi bu hozirgi 102 masalasiga to'xtab o'tmoqchiman. Bizni avtoblogerman, aytib o'tdim. Ko'p hollarda aynan raqobatchilarni ham aytib o'tsangiz, kimlar raqobatchi? Hozir bir chekkadan aytib o'taman. Voqea joyiga mijozimiz telefon qilganda borsak, bizdan oldin boshqa yevroprotokolchi turgan bo'ladi. Aynan mana shu mijoz bilan aloqaga chiqish jarayoni hozir mavhumligicha qolyapti. Agar e'tibor bersangiz, hurmatli ekspertlarimiz, hali o'sha mavhumlik ochilmadi. Keyingi paytlarda bizani xodimlarimiz yo'l transport hodisasi bo'lgan joyga kelganida boshqa bir o'sha MCJda endi bilayam. MCJ vakillarini avarkomlarni o'sha joyga yetib kelgani, bizni 102 dan yoki tuman navbatchilik qismidan oldi-da, shu yo'l transport hodisasiga keldi deb aytadigan hollari ko'paydi. Shu bilan birga o'sha yo'l transport hodisasi joyiga chiqqan shu tumanning mas'ul xodimlari tomonidan haydovchilarni jarima maydoniga qo'yaman, haydovchilik guvohnomasini olib qo'yaman, daznaniga borasan, ya'ni surishtiruv bo'limiga borasan, bu ko'p vaqt ketadi deb vaj qilib o'zi bilan birga bir xil payt o'zi bilan birga bitta transport vositasida kelgan yoki telefon orqali chaqirilgan o'sha avarkomga mashin haydovchilarni hujjatlarini mana bu senga to'ldirib beradi, shu senga yengillik qilib beradi deb berib-yuborish holatlari ham uchrayapti. Joyga kelganda, yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joyga kelganda, sinimiz aytib o'tdilar, bu teppa-tekin dili, to'g'ri teppa-tekin, lekin biz nimaga pulli xizmat ko'rsatyapmiz? Mana shu sug'urta kompaniyasining vakillari o'tirishibdi, bizani qanaqa ishlashimizni bilishadi. Har bir qilinayotgan, yig'ilayotgan o'sha hujjatlar to'plamiga biz javob beramiz. Keling, shu o'rinda mutaxassisimizga yana murojaat qilaylik. Botir aka, aynan ularning faoliyati bo'yicha ham gapirib o'tsangiz, bilishadi, hamma hujjatlarimiz joyida degan fikrlar ham bo'lyapti. Yanada xalqning ishonchini uyg'otish uchun. Marhamat. O'g'lim, bir adjustor o'zi kim? Adjustor faoliyati bu sug'urta faoliyati to'g'risidagi qonun bilan belgilab qo'yilgan. Adjustor bu sug'urta tashkiloti yoki bo'lmasa sug'urta qildiruvchi, ya'ni mijoz tomonidan ularga xizmat qiluvchi, ya'ni ular bilan kelishgan holda, shartnoma tuzgan holda xizmat ko'rsatadigan yuridik shaxs yoki bo'lmasa jismoniy shaxs. Jismoniy shaxs ham bo'lishi mumkin. Bular o'zining faoliyatini qanaqa boshlash kerak? Bular faoliyat boshlashdan oldin
sug'urta bozorini rivojlantirish agentligi, ya'ni biz agentligimiz vakolatli organ hisoblanadi. Bu sug'urta bozorini tartibga solish bo'yicha bu yerga xabardor qilgan holda keyin faoliyatni boshlash kerak. Agar shu qonundagi yozilgan yoki majburiyatlarni va xabardor qilmasdan faoliyatini boshlasa ham hech qanaqa javobgarlik qonunda belgilanmagan. Shundan foydalangan holda hozirgi kunda o'zini jismoniy shaxs sifatida ham hech qanday davlatning ro'yxatidan o'tmagan jismoniy shaxs sifatida ham men adjustorman deb faoliyat ko'rsatadigan shaxslar juda ham ko'payib ketgan. Konkurentlar hisobiga narx oshishi kerak emas, narx tushishi kerak. Konkurentlar hisobiga sal noto'g'ri gapirdingiz. Sug'urta kompaniyalari xafa bo'lmasin, ko'p marotaba mana shu yig'ilishlarda ham, mana matbuot anjumanlarida men jurnalistman ishtirok etaman. Har doim blogerlar ham, jurnalistlar ham so'rashadi. Qancha qarzdorligingiz bor? Masalan, agar yil yakuni bo'yicha hisobot berishadigan bo'lsa yoki yarim yillikmi ish faoliyatiga doir hisobotlar bo'lgan bo'lsa, so'rashadi. Xo'p, vaqtida mijozlarga pullari berilyaptimi degan joyda berib boryapmiz. Buncha murojaatimiz bo'lgan. Endi raqamlarni keltirishadi. Hali qarzdorlik ancha oldinda turadi. Bu necha oygacha cho'zilish haqidagi e'tirozlarni ham ochiqlanadi o'sha joyda. Necha oydan beri vaqtida pullar to'lanmagani haqida. Endi shu narsa vaqtida qilinmagandan keyin hali qo'pol qilib aytganda dallol ko'payadi. Mana assistent deyshapti, adjustor deyilapti. To'g'ri-da, kompaniya o'zini juda ko'p kompaniyalar sug'urta kompaniya bitta yagona bo'lmaydi yoki ikkita bo'lmaydi. Ular o'zini ishini vaqtida yetarli darajada qilmagandan keyin vositachi, men dallol deb sal bo'rtirib aytdim, vositachi ko'payadi, men o'zim qildirib beraman, men o'zim mana shu xizmatni sizga ko'rsatib beraman degan maqsadda o'zini xizmatini taklif qiladi. Nega endi masalan har doim doimiy bo'lib kelgan tartib buzilib, bu yerga vositachi ko'payish kerak, boshqa ko'payish kerak. Bular menga xizmat ko'rsatgani uchun pulini talab qiladi. 500 ming bundoq qaraganda kimgadir katta pul bo'lmasligi mumkin. Mash ham ishimni oxiriga yetkazib berar ekan deb u rozi bo'ladi. Haligi 500 ming so'm yo'q yoki ijarada avtomobilni ijaraga olib, kirakashlik qilayotgan haydovchilarga bu og'irlik ham qilishi mumkin vaqti kelsa. Lekin gap shu yerga o'rtaqalayaptiki, nega endi shu sug'urta kompaniyalari o'zi vaqtida shu xizmatini qilmaydi yoki vaqtida mijozni ishonchini qozonib, keyinchalik ham o'zini xizmat turlarini rivojlantirmaydi. Bu faqatgina majburiy sug'urtada emas. Botir aka aytdilarki, deyarli 100% natijamiz bor. Sug'urta odamlar orasiga kirib borish deb aytganingizda shu narsani aytdilar. Odamlar orasiga kirib borish bu majburiy bilan kirib bormaydi, majburiy bu qonun borligi uchun, qonun buzilsa buni jazosi muqarrarligi uchun 100% natija bor. Aslida sug'urta, sug'urtani hech kim o'zining ixtiyorimdan borib agar qilmaydigan bo'lsa, u odamlar orasiga kirib borish yoki targ'ibot natijalar deb aytib bo'lmaydi. Boshqa turlari bo'yicha ham sug'urtalarni ko'pchiligini ahvoli tang masalan, o'z ixtiyoriy ravishda borganda. Lekin majburiy sug'urta, majburiy sug'urtani o'sha odamlarni ishonib ham o'sha qonunlar borligi uchun, bunga jazo muqarrarligi uchun ham borishadiki, ertaga men yo'l patrul xizmati ushaganda jarimaga tushmay yoki qanaqadir baxt hodisa ro'y beradigan bo'lsa, men shuni kafolatlangan bo'lay degan maqsadda ham, majburiyatda ham shu narsaga majburiy sug'urtaga boradi bular. Siz o'zingizda nechta sug'urta polisingiz bor? Men bitta avtomobilimda bitta bo'ladi har doim. Odam savol berishdan oldin, kritika qilishdan oldin birinchi o'zidan boshlash kerak. Ya'ni nima uchun siz majburiy sug'urtaga kirgansiz? Nima uchun ixtiyoriy sug'urta qilmagansiz? Ixtiyoriy sug'urtani qiziqqanimda, bu ko'p narsa, ko'p marotaba men ular bilan uchrashganman, lekin ular o'zlarining shartini yechishga meni qoniqtirgan. Masalan, tibbiy sug'urta, o'zimni sog'lig'imni sug'urta qildiraman deganimda, ular menga ko'rsatadigan xizmatlari yoki takliflari menga yoqmagan. Men shunchaki qanchadir miqdorda pulni to'lab qo'yishim kerak edi. Agar mobodo bir qanaqadir baxt hodisa bo'lsa yoki sog'lig'imda qanaqadir birdaniga yomonlash bo'lsa, travmalar deymizmi, jarohatlar deymizmi, ana o'shandagina sizga pul to'laymiz degan narsani aytgan uchun menga masalan kerak emas deganman. Endi to'g'ri katta emas uni pul miqdorlari, lekin balki menga to'g'ri tushuntirmagandir sug'urta kompaniyasi, balki. Siz sug'urtaning mohiyatini tushunmasagansiz. Yo, sug'urta bilan tushunganim uchun men qiziqib so'rayman. Sug'urtadan qiziqib ko'rganman. Sug'urta kompaniyalar bilan. Sug'urta bu biron bir korxona, biron bir hodisa, bir talofat yoki bo'lmasa nimadir odam sog'lig'iga, mulkiga zarar yetadigan bo'lsa, o'shanda bu sug'urta kompaniya to'lab beradi. Agar bu zarar yetmasa, sog'lig'iga, mulkiga zarar yetmasa, siz sug'urta qilib qo'ygan bo'lsangiz ham sug'urta kompaniya to'lamaydi. Chunki u sug'urta sizni 1 yil davomida, agar 1 yilga qilgan bo'lsangiz, 1 yil davomida o'sha sizni riskingiz bo'yinda ushlab turibdi. Agar ertaga korxona bo'lsa, siz to'lagan puldan 20 marta, 30 marta, 100 marta ko'proq pul to'lab beradi. Odamning hayoti u bebaho. Prosta qanchaga sug'urtaga, qancha narxga sug'urta qilgan bo'lsangiz, bu sug'urta summasi bu maksimal summa. Agar siz o'zingiz hayotingizni sug'urta qilgan bo'lsangiz, u maksimal summa shunaqa ko'p uchraydi. Ayniqsa maktab o'quvchilarida, boshqa anaqalarda juda ko'p uchraydi. Ota-onalarning orqali yoki bo'lmasam maktab o'quvchilari orqali baxtsiz hodisadan
5 milyon so'm, 10 milyon so'mlarga sug'urta qilib qo'yadi. Keyin aytaylik, maktabda yiqilibdi u bola, qo'li sindi yoki oyog'i sindi, 1 milyon, 5 milyonga sug'urta qilgan bo'lsa 500 ming to'lab berdi dedi. A bilmaydiki, 500 ming bu yuqori summa, bu eng maksimal summa, 5 millionni to'lash uchun u bola o'lish kerak. Bu maksimal summa. Ya'ni o'sha sug'urta qildirayotgan odam o'sha bitta bolani hayotini 5 millionga baholab qo'ydi, 5 millionga sug'urta qildirdi. Agar bu bola o'lsa 5 million to'lab beradi. U zarar yetadigan bo'lsa u to'lovlar jadvali bo'ladi, ya'ni qanchalik miqdorda zarar yetgan. 5% dan boshlab 10, 15, 30% yetadi. O'sha sug'urta summasidan to'lanadi bu narsa. Hozir siz u menga qiziq bo'lmadi deyapsiz. Nachi siz o'zingiz sug'urtani o'zingiz bilishni xohlamayapsiz. Xuddi shunaqa, men gapirib oling. Xuddi shunaqa boshqa aholimizda ham shunaqa narsa bor. Men hozir ham u tomondan ham bu tomondan gapiraman. Sug'urta bozori, ya'ni sug'urta kompaniyalarining ham kamchiligini men hozir gapiraman. I shu jumladan xalqimizni bu sug'urtaga bo'lgan munosabati ham. Sug'urta bu mahsuloti bu birinchi ehtiyojdagi mahsulot emas. Uni siz bugun sotib olsangiz, agar telefon bugun sotib olsangiz, bugundan ishlatasiz uni. Lekin sug'urta bugun polisini sotib olsangiz, bir varaq qog'oz. U qachon ishlaydi? Qachonki bir Brandenburg qorxol bo'lsa, bir baxtsiz hodisa bo'lsa, o'shanda ishlaydi. Ungacha bu ishlamaydi, ungacha bu uyda turadi. Shuning uchun bu sug'urta menga u anaqa shart to'g'ri kelmadi. Siz shartini siz oldindan bilmaysiz, ertaga nima bo'lishini. Mazmun mohiyatini tushunish kerak demoqchi. Botir aka, mana siz hozir menga aytasizki, sug'urta haqida bilmaysiz degan emas ekansiz. Men bilganim uchun ko'p joyda qiziqib ko'rganman, endi qilish uchun emas. Masalan, oldin bilay, bu sug'urta nima qanchalik kafolatlangan deb. Lekin siz hozir bittagina meni o'zimga aytib qo'yasiz. Siz sug'urta haqida hech narsaga ega emas ekansiz, bilmaysiz yo'q ekan deb. Lekin manchalik bilmagan, umuman sug'urta nimaligini bilmagan yoki qiziqmagan odamlarni sug'urta kompaniyalarini o'zi qiziqtirib, biron bir joyda reklama emas, bu ijtimoiy targ'ibotlarni qilganmi? Hech bo'lmasa mana televizorda hamma ko'radi. U mahallaga borib 4 ta odamni yig'ib, qaysidir kompaniya qilib ketgani hisobot qilib bizni xalq orasiga kirib flyer tarqatdik degani emas. Mana ommaviy axborot vositalarida ma'lum bir vaqtda olib, hamma ko'radigan vaqtlarda 2 minutlik rolik qilgan taqdirda ham bu targ'ibot juda katta natija beradi. Qimidiy kompaniyalar bu narsani o'zi. Qimidiy. Bu o'zi qaror, o'sha Yevro protokol, o'sha ikkita yo'l transport hodisasiga uchragan haydovchini og'irini yengil qilish maqsadida tashkil qilingan bir qaror sifatida qaralishi kerak. Lekin ko'pchilik shu xalqimiz endi hozir bu yerda aytilyaptiki, hamma ham bilurmaydi bu narsani, o'sha to'ldirishi boshqa. Bunga misol uchun haydovchilarimizni qanaqadir ma'noda imkoniyati bo'lmasligi mumkin, chunki bu blankani chiqarish kerak, to'ldirish kerak. Men aytmoqchi bo'lgan taklifim shuki, 102 ga telefon qilganda shaxsan o'zimizni ommaviy axborot vositasi juda ham ko'plab murojaatlar keladiki, bizni ichki ishlar tizimiga murojaat qilganimiz, ya'ni 102 telefon qilganimizda bizga YPX xodimi emas, aynan o'sha Yevroprotokolchilar adjuster xizmatidan kelishyapti. Bizga GAI xodimini chaqiruv deydigan juda ham ko'p e'tirozlar kelyapti. Mana shu o'rinda ichki ishlar vazirligi murojaat qo'ygan bo'lardim. Aniq fakt yo'q. Kim bu haqida adjusterlarga ma'lumot beryapti yo'l transport hodisasi borligi to'g'risida? Mana shu mavhumligi bir o'zligini, fikrligini, munosabatligini bildirib o'tishsa. Va undan tashqari xolis yana bir fikr bildirib o'tmoqchiman. Hozir bizda sug'urta bozorida keng jarlik bor. Ya'ni sug'urta badalini to'lib berish bo'yicha sug'urta kompaniyalari tomonidan juda ham muntazam ravishda sug'urta badallarini kechiktirib to'lib berish holatlari uchramoqda. Bu bo'yicha ham biz yaqindagina ijtimoiy tarmoqlarda haydovchilar nimadan norozi sarlavhasi ostida videorolik bilan chiqdi. Bu juda ham keng jamoatchilik e'tiroziga va shu sabab bo'ldi. Bu bo'yicha sug'urta agentligiga kechiktirish bo'yicha qanday sabablarni ko'rsatyapti ular aynan haydovchilar? Sabablari aniq bir sabab yo'q. Lekin qarorda 15 kun muddat ichida ko'rib chiqiladi va o'sha sug'urta bo'yicha material to'g'ri bo'lsa 5 ish kunida to'lib beriladi. Jami 20 kunda to'lib beriladi deb ilgan. Lekin ishonasizmi, yuzlab, minglab murojaatchilar bor. Ba'zi birlar 2 oylab, ba'zi birlar 6 oylab sug'urta pulini, sug'urta badalini o'z vaqtida ololmayotganligi bo'yicha norozi fikrlar uyg'onmoqda. Bu o'z-o'zidan emas albatta. Rahmat fikrlaringiz. Yana bir narsa aytib o'tmoqchiman. Shu narsani ijtimoiy tarmoqqa chiqarganimizdan keyin alohida o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Sug'urta Moliya vazirligi huzuridagi sug'urta bozorini rivojlantirish agentligi borligini men bildim. Shu video chiqarganimizdan keyin ular bizga rasmiy munosabatlarini bildirib, bu bo'yicha tegishli tashkilotlardan ruxsat olib, o'sha kompaniyaga borib, tekshiruvlardan o'tkazib va ularga
sırok berişti, 15 gün içinde tola berişliğini etib o'tishdi. Akamizning fikrlariga qo'shilmagan holda boya aytdilarki, sug'urta bozoriga xalq orasiga qanaqa darajada kirib boryapti degan savolga aytdilarki, o'sha majburiy sug'urta bo'yicha bir sonni aytdilar. Mashinacha mana sug'urta bo'ldi deb o'zlarini fikrlarini bildirdi. Men bunga qo'shilmayman. O'zi majburiy sug'urta u. Agar u majburiy sug'urta qilinmasa, bu yuqorida ham aytishdi, mashina, avtomashinani majburiy sug'urta qilmasangiz, agar yo'l harakat xavfsizligi xodimi to'xtatsa, o'sha majburiy sug'urta bo'lmasa, mashinani olib kirib qo'yishadi jarima maydoniga, jarima. Yo, endi-da hozir. Yana hozir olib kirmasa ham qanaqadir jarima anaqasi bor, jazo bor. Hozir jazo turib qo'llanilyapti. U endi o'sha jazodan qochish maqsadida ham majburiy sug'urta qilishga majbur u. Bu bilan hozir xalq shuncha xalq mana kelib sug'urta qilyapti deb oz ko'pirtirib gapiradigan gap emas bu birinchidan. Ikkinchidan o'zi majburiy sug'urtani o'sha nima uchun tashkil qilindi? Nima degan, nima beradi u? Xalqqa u nima beradi u? U o'sha yo'l transport hodisasi sodir etadigan bo'lsa ma'lum bir javobgarlikdan ozod bo'lish kerak, xoli bo'lish kerak. U yugurish kerak emas. O'sha sug'urta xodimi o'zi hammasini tashkillashtirib, o'sha yetkazilgan zararlarni qoplab, o'sha ani sug'urta qilingan odamni shunaqangi tashvishdan xolis qilish kerak. U mayli ehtiyotsiz oqibatda sodir bo'ladi. Yo'l transport hodisasi. Hech kim qasddan borib, mashinasini urmaydi. Lekin o'sha sodir etgandan keyin uni o'rniga o'sha sug'urta, chunki u sug'urta qilib qo'ygan o'zini. Shunaqa holatda bo'lib qolsa, men yugur-yugur qilmay, anta sutma-sut yurmay, yoki boshqa qilib yurmay, yo'q bo'lmasa anu talafot ko'rgan jabrlanuvchi bo'lsa, mandan undirish masalasi bo'yicha yana yugurib yurmay degan maqsadda sug'urta qilinadi o'zi. Aslida hozirda nima bo'yapti? Hozirda mana bizaga murojaat qilishyapti. Haqiqatan yillab pulini ololmay yurganlar bor. Majburiy o'sha sug'urta qilingan joyda sug'urtadan pul olish kerak. Hozir men Yevropa protokol deyshyapti. Men buni hozir bitta joyiga ahamiyat berdim. Yevropa protokol qilinganda xalqqa og'ir yengil bo'ladi, tezroq bitadi degan maqsad deb aytishyapti, lekin bir joyda aytishdiki, o'sha ikkita tarafdan bittasi aybni bo'yniga olish kerak degan sharti qo'yilyapti bu yerda. Bu yerda shart bor. Nimaga bu shart qo'yilyapti? Chunki agar o'sha Yevropa protokol qilib bittasi bo'yniga olsa, uni regressiv tartibda undan undirib olish maqsad ko'zda tutilyapti deb aytdi. Muddatlarni cho'zilish sababi har xil. Mening shaxsiy fikrim ham to'xtash kelganim uchun, misol uchun Yevropa protokolda hujjatlarni rasmiylashtirib sug'urtalovchiga topshirilgandan keyin birinchi muammo uni to'g'ri tuzilmaganligida. Ko'pchilik mana adjustor xizmatlari haqida gapirib o'tishdi, o'sha adjustor xizmatlari ham hammasi ham to'g'ri rasmiylashtirib olmaydi. Bu birinchi muammo, to'g'ri rasmiylashtirmasdan taqdim etiladi. Bu holatda o'z sug'urtalovchi 3 ish kunida ko'rib chiqib, agarda kamchilik bo'lsa buni surishtiruv, ya'ni yo'l harakat xavfsizligi ichki ishlarga surishtiruvga berish kerak, taqdim etish kerak. Bu muddat ko'pincha buziladi sug'urtalovchi tomonidan, chunki bundan tashqari 15 ish kunida ko'rib chiqib, 5 ish kunida sug'urta to'la berilishi kerak. Yevropa protokol hodisasida o'sha 15 kundan o'tkazib yuborilib, ba'zi bir hollarda 1 oydan o'tkazib yuborilib ham surishtiruvga jo'natilayotgan hujjatlar ma'lum. Buni sababini so'rasangiz, o'sha baholash xulosasiga o'zlarining e'tirozini bildiradi. Agarda buni hozir men ko'p vaqt olmoqchi emasman, qonun talablari bo'yicha juda ko'p qo'pol xatolar, o'sha kamchiliklar bor sug'urtalovchi tomonidan. Qonunchilik talabiga ko'ra shartnoma tuzilayotganda har ikki tarafi manfaatlari teng yuradi. Ya'ni hech qaysi taraf bir-biridan ustun bo'lmaydi. Shuni nuqtai nazardan men kelib chiqmoqchiman. Mana shu sug'urta shartnomasi tuzilayotgan paytda sug'urtalanuvchi, ya'ni o'sha majburiy sug'urtalanuvchi qanday afzalligi bor? Menga birinchi shuni aytib beringlar. Marhamat mutaxassislarimiz. Bitta men nazarda tutmayapman, u jabrlanuvchi nazarda tutmayapman. Ya'ni qachon zarar yetgan bo'lsa, aslida u bu qonunning asosiy talabi zarar yetgan shaxsga pul to'lab berish majburiyatini yuklash. Bu asosiy maqsad. Men bu yerda faqatgina o'sha sug'urtalanuvchini
afzalligi nima bu shartnomada? Nima afzallik beradi bu shartnoma unga? Ikkita advokatga bitta xil javob beraman. Endi uzr-ku, sizlar advokatlar ertaga sizlar mijozlarga ularni bir huquqini himoya qiladigan sizlar, lekin sizlar o'zingizlar menimcha sug'urtani yaxshi o'rganib olishingiz kerak. Men shartnoma so'rayapman, mana shartdan so'rayman. Shartnomani siz savolga tushuning. Siz savolga kelaman. Menimcha savol tushunmadingiz, men qaytadan beraman sizga. Siz savolni tushundingiz. Qonunchilikda eshiting men savolim, tushunmagan uchun aytaman. Qonunchilikda shartnoma deganda har ikki tarafi ixtiyorlik asosidagi va teng huquqliligi asosidagi qonunga asoslangan holda so'rayapman. Shartnoma tuzayotganingizda shartnoma tuzuvchi, ya'ni sug'urtalanuvchi shaxsning afzalligi nima bor? Afzal nima afzallik beradi unga? Shuni ayting. Ikkalangiz savolingiz bir xil dedim, siz boshqacha berdingiz, siz boshqacha berdingiz. Bitta xil javob beraman sizga. Ya'ni siz aytayapsizki, endi majburiy sug'urtani GAIga ko'rsatish uchun olar ekan. Agar siz shunaqa propaganda qilsangiz, u bilmadim qanaqa bo'ladi. Majburiy sug'urtani o'zi mohiyatimizni tushuntira olmayapsiz. Siz bo'lsa, majburiy sug'urta bu GAIga ko'rsatish uchun deysiz. Hozirgi men sizga javob bermadim, hali endi kelaman. Shoshmay turing. Biz majburiy sug'urtani biz xalqqa tushuntirmoqchimiz. Maqsadimiz nima o'zi u? Mohiyati nima uni? U faqatgina GAIga ko'rsatish uchun emas u. Kechirasiz. Siz hozir men sizni eshitib turdim. O'rta advokat, men sizni eshitdim yaxshilab, endi eshitdim. Yaxshi, javoblarini eshitaylik, javoblarini eshitaylik. Qoniqmasangiz yana berasiz. To'xtab turing. To'xtab turing. Uni majburiyni ish qaysi sug'urta kompaniyasi chiqarib qo'ygan, uni davlat chiqargan. Uni davlat o'sha jabr ko'rgan odamlarni ijtimoiy himoyasini ta'minlash uchun chiqarib qo'ygan. Aytdik-ku. Bu GAIga ko'rsatish uchun emas bu. Faqatgina bu qonunni nazorat qilishni ichki ishlar organlariga yuklatilgan. O'shaning uchun bu qonunni nazorat qiladi. O'shaning uchun bu qonun to'liq ishlayapti. Qani manfaat ko'ryapti? Sug'urtadan manfaat ko'rayotgan joyi. Agar imkon bo'lsa mikrofon taqdim etsangiz. Biz mana hozir endi sizga javob beraman. Sizning savolingizga javob bering. Aynan shu transport vositasi egalarining fuqarolik javobgarligi majburiy sug'urtasi bo'yicha savol berdingizmi? Yo'q, shartnomada ikki tarafning tengligi to'g'risida savol ketdi. Bir tarafda sug'urta kompaniyasi, ikkinchi tarafda sug'urtalanuvchi. Shu joyda har ikkalasining tengligi to'g'risida gap ketganda sug'urtalanuvchi, ya'ni haydovchining, majburiy sug'urtalanuvchining qanday afzalligi bor bu shartnomada? Bu o'zini fuqarolik javobgarligini sug'urta qildiryapti. Ya'ni transport, siz haydovchi bo'lib turib, rolda boshqarib ketayotgan paytingizda yoningizdagi odamni tushundim. Urib ketsangiz, javobgar bo'lasiz. Qonunning talabi, men uni sizga o'zi shu savolni bermaslik uchun oldindan sizga tushuntirdim. Bu qonunning asosiy talabi jabr ko'rganni to'lovini ta'minlash. Asosiy maqsad. Men boshqa narsani so'rayman bu yerda. O'rta advokat, agar sug'urta qilmasangiz ham, siz zarar yetkazsangiz, siz to'laysiz. Faqatgina sug'urta qilib qo'ysangiz, sizni javobgarligingizni sug'urta kompaniya to'lab beradi. Tushunarli uni, biz bilamiz. Men unda siz savoldan qochish deb o'ylayman, sizni javobingizni men unda o'zim javob beraman. Nima uchun hozirgi o'rtadagi dallollarning ko'payotganligini sababi? Men aynan shu savoldan kelib chiqmoqchi edim. Ya'ni sug'urtalanuvchi kompaniya ikki taraf bo'lgandan keyin bir tarafda sug'urtalanuvchi, ikkinchi tarafda shartnomani sug'urtalanuvchi bu kompaniya bo'ladigan bo'lsa, majburiyat oladi. Shartnomadan bitta majburiyat ko'rinyaptiki, kompaniya bor yo'g'i riski bo'yniga olib, faqat to'lab berish, zararni to'lab berish majburiyatini oladi. Undan boshqa biron bir majburiyat bo'lmayapti. Ikkinchi shart tarafda turgan o'sha kompaniya bilan shartnoma tuzayotgan shaxs esa biron bir afzallik ko'rinmayapti. Nima uchun ana endi uchinchi mana bu dalollarni paydo bo'lish? Nima uchun shartnomada boyaga aytgandek, agar shu vaziyat bo'ladigan bo'lsa, Yevroprotokol tuzilish jarayonida shu Yevroprotokolni tuzilishiga yordam berish majburiyatini shartnomada ko'rsatmayapti. Agar shu shartnomada ko'rsatiladigan bo'lsa, uchinchi shaxsga hojat qolmaydi. Birinchidan, nafaqatgina bitta to'lovni emas, bu yerda shartnoma tengligiga, qonundagi shartlar ikki tarafning tengligi yaxshi o'rinni egallaydi. Mana bu yerda nima uchun uchinchi dalol paydo bo'ldi? Ya'ni tuzilayotgan shartnomalar qonun doirasida tuzilmaydi, faqat kompaniyani manfaatda tuziladi. Ana o'shani men aytmoqchiman. Shartnomani talabi faqat bir taraflama ekanligi. Men o'zim javob berdim. Ya'ni kompaniya
kompaniya shu joyda o'zini shartnomada manfaatini ustun qo'ygan, sug'urtalanuvchi uchun manfaati pastda qolib ketgan. Uning huquqlari buzilgan. Bu holatda shartnomani qonuniy deb aytib bo'lmaydi. Bu holatda sud jarayonida qanday bo'ladi? Ish amalga oshsa. Mana hozir yana bitta holatga sudlarimiz tomonidan mana ko'rilgan. Yaxshi, bir-birimizni eshitaylik, iltimos qilaman. Bo'lmasa tushunmaymiz. Bir-birimizni eshitaylik, sud jarayonida qanday bo'ladi? Aynan bu e'tirozlar. Savolni qanaqa qo'ydilar? Shartnoma bu masalan taraf huquq majburiyatini belgilab berilgan kelishuv hisoblanadi. Bularning bitta fikrlari hozir menimcha hammani aqib ketdi. Uchinchi shaxs aralashmasin deyaptilar. Mana shartnoma sug'urta kompaniyasi bilan tuziladi. Shartnomada aks etsin demoqchilar. Aks etadi shartlar. Masalan, qanaqa shartlar? Bu shartlarni kim bajarish kerak? I ko'rsatiladigan xizmat turi. Boya mana bular aytdilar, mana shartnoma shartini qo'yoqmadi menga dedilar-da. Bular yo'q, tushunishingiz kerak edi. U endi har xil fikr hamak. Ko'rsatiladigan xizmatni turi ko'rsatiladi. Ushbu xizmatni bajarish uchun huquq majburiyatlari nima-nimadan iboratligi i bularning fikrlari bo'yicha o'sha nizoni hal qiladigan o'sha shartnoma yoziladi, nizo qaysi tartibda hal qilinadi, hamda hozir aytayotgan takliflari bular shu shartnoma sug'urta kompaniyasi bilan tuzilyaptimi fuqaro o'rtasida. Shu shartnomani shart sifatida, ya'ni o'sha shartnoma ko'rsatiladigan xizmatni ko'rsatadi. O'sha Yevroprotokolni shu sug'urta kompaniyasining vakili tuzib bersin. Shunda mana bu yerda to'lanadigan 500 ming, 300 ming so'm degan muammo yopiladi. Muammo yopiladi, bitta muammo. Ya'ni etotli o'rtadagi dallollar bo'lmaydi deyotlar. Haqiqatda bu yerda bitta shaxs, bu yerda bitta shaxs, shu ikkita shaxs o'rtasida shartnoma shartini o'zi to'g'rilab qo'ysak, masalani yechimi topiladi dedim. Bunday holatda sud jarayonida qancha muddat ketadi? Sud jarayonida qanaqa bo'ladi? Masalan, sud jarayonida, misol uchun mana hammalarda savol tug'ilyapti, zarar oylab, yillab olinolmayapti deyiladi. O'sha ham xuddi shu shartnoma shartiga taqaladi. Ya'ni shu belgilangan muddatda olmagandan keyin talabnoma yuboriladi sug'urta kompaniyasiga. Sug'urta kompaniyasi talabnomani olib, belgilangan muddatda shartni bajarmagan taqdirda fuqaroda bevosita sudga murojaat qilib, sud orqali sug'urta kompaniyasiga nisbatan da'vo kiritib, pulni undirish masalasi uje qonunda belgilangan bo'ladi. Ya'ni uje majburiyat huquqi yo'qda ketadi. Sud jarayonida necha kunda hal etiladi? Sudda hal qiluv qarori 1 oylik muddat, ya'ni shikoyat qilish muddati bizda 1 oy, apellyatsiya tartibi shu muddat o'tgandan keyin kuchga kirgandan keyin majburiy ijro bo'limiga boradi. Ya'ni bu maksimum aytadigan bo'lsa, misol uchun sudga murojaat qildi, 2 oyda ko'rib chiqdi, 2 oy oxirida qaror chiqardi, 1 oyda kuchga kirdi, 3 oydilik. Misol uchun bu juda uzoq muddat emasmi? Aynan bu jarayonlar. Yo, men sizga maksimal muddatini tushuntirib beraman, oxirgi tomon. Masalan, sudya oladi bu uncha nizoli ish emas, chunki ikkita tomon shartnomaviy munosabat bo'lgani uchun sud uchun bu oson ko'riladigan, tez sifatda ko'riladigan ishda buni masalan olib turib sud bir oy ichida ham ko'rib qarorni chiqarib berishi mumkin. Faqatgina bizda qarori kuchga kirishi to'g'risida gap ketyapti. Qarori kuchga kirish muddatini o'zi bir oy. Mana o'rta advokat aytayaptilar. Mana ekranda ham ko'rib turibman. Shu nima endi hozir? Noqonuniy tuzilgan deyapti. Kechirasiz, bu vaqt qonuniy tuzilyapti hujjat. Bu to'g'risida Vazirlar Mahkamasining hujjat asosida hujjat bor. Yaxshi, sizdan ham fikrlar eshitaylik. Yaxshi, hurmatli ekspertlarimiz. Qonuniy va qonunosti hujjatlar bor. Ikkinchidan aka, qo'shimcha haligi nima deydi, xatti-harakatlarni, servislarni sug'urta kompaniyasiga to'g'ridan-to'g'ri yuklash uchun uni xarajatlarini hisobga olyapti. Mikrofonni taqdim eting ularga, marhamat. Mikrofonni bering, fikrlarni eshitaylik. Endi bitta narsa, hozir bularning e'tirozi avvalambor mani bildirgan fikrimni tushunib yetish kerak. Noqonuniy degan shartnoma shartlari to'g'risida gap ketyapti bu yerda. Shartnoma shartlari deganda kompaniya bilan sug'urtalanuvchi o'rtasidagi shartnoma to'g'risida gap ketyapti. Mana yaxshigina to'g'rigina tushuntirildi bu yerda. Agar shu shartnoma shartlariga majburiyat oladigan bo'lsa kompaniya, u uchinchi shaxs keragi ham yo'q. Bu oddiy misolni ham keragi yo'q. Nima kerak bor? Agar o'zi, hozir o'zingiz aytib turibsizlar. 500 ming. U jarima miqdori o'zi 500 ming bo'ladigan bo'lsa, u o'ziga yengillik qilaman deydida, yana bir jarima ola qolsa undan ko'ra. Nima uchun fuqarolarning salohiyati yetmayaptimi aynan to'ldirishga? Pulni o'sha yana tushuntirib beraman. Agar kompaniyaga o'z vaqtida hodisa sodir bo'lgan paytda kompaniyaga shartnoma tuzgan, kompaniyaga men baxtsiz hodisaga uchradim deb xabar bersa, agar shartnomada shu shart kelishadigan bo'lsa, kompaniya o'sha majburiyatni bo'yniga oladigan bo'lsa, voqea joyiga keladi kompaniya. Voqea joyiga kelgandan keyin boyagi protokolni kompaniyaning majburiyati bo'ladi tuzish. Nomidan ma'lum, sug'urta qiluvchi kim? Sug'urta qiluvchi risklar natijasida kelib chiqadigan zararni, ya'ni kompensatsiya to'lovini o'zini majburiyati sifatida qabul qiladigan taraf.
Ya'ni moliyaviy xarajatni zimmasiga oladigan taraf. Ya'ni risk deganda bu kutilmagan xavf-xatar natijasida qanchalik miqdor zarar kelib chiqishini uni hech kim bilmaydi. Lekin mana shu holat bu yuqoridagi fikrga ko'ra shartnomada kelishib olingan bo'lish kerak. Xususan avtotransport vositalari bilan bo'ladigan xatti-harakatlar natijasida shartnom aynan fuqarolik kodeksida shunday talab keltirib o'tilgan. Ushbu avtosug'urtani o'sha qilish jarayonida shartnomada shartlashiladigan summa avtotransport o'sha vositasining umumiy summasidan oshib ketmaslik kerak. Demak, siz yuqorida aytib o'tgan fikr o'sha sug'urta kompaniyalar tomonidan to'lovlarni to'lab berish masalasi bo'yicha muddatlarni kechiktirishi bu e'tirozsiz. O'rinsiz, e'tirozi o'rinsiz. Ya'ni ular shartnomada shartlashib olishlari shart. Lekin yuqorida mana advokatimiz aytib o'tdilar, shartnoma aynan bir tomonni to'ppa-to'g'ri majburiyat va huquqlari belgilangan. Ya'ni o'sha sug'urta kompaniyasi o'z-o'zidan ma'lum bir summani, ya'ni kompensatsiya to'lovini zimmasiga oladi. Uni hech kim bilmaydi. Shartnomaviy munosabatlarda agar sug'urta kompaniya vakillari shartnomaga amal qiladigan bo'lsa, o'rtadagi endi qo'pol qilib aytganda dallollarga ham hojat qolmaydi, adjustorlarni ham kerak yo'q deb aytdilar. Endi savol shundan iboratki, shartnomaviy munosabatlarda sug'urtalanuvchi va sug'urtalovchi o'rtasida o'sha yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda sug'urta vakillari joyga chiqish majburiyati bormi yo'qmi? Savolim shundan iborat. Sug'urta shartnomalari shartlari to'g'risida gap bo'ldi. Bir nechta bu majburiy sug'urtada sug'urta shartnomasining barcha shartlari o'zi yozib qo'yilgan. Uni sug'urta kompaniyasi o'zgartira olmaydi. O'sha shartlar o'z qonunda yozib qo'yilgan. O'shaning uchun bu yerda bir tomonlama, ikki tomonlama ixtiyoriy sug'urta shartnomalari bo'yicha da ikkita tomon o'zaro kelishgan holda tuzadi. Agar qaysidir shart mijozlik agar qoniqtirmaydigan bo'lsa, u shartnoma tuzishdan bosh tortishi mumkin. Hech qanday uni hech kim majburlamaydi. Mijoz talablar kiritishga haqlimi? Aynan o'zlarining talabini. Ixtiyoriy sug'urta turi bo'yicha haqli. Majburiy sug'urta turi bo'yicha u qonun bilan belgilangan shartlar bor, undan chiqib ketmaydi. U sug'urta kompaniyasini olamizmi? U sug'urta kompaniyasi har bir haydovchilarimizda qanaqadir huquqiy bilim yetishmasligi natijasida adjustor, ya'ni shu o'rtada vositachiga ehtiyoj sezamiz. O'shani bu narsa xolimizmi, xolamizmi? Mikrofonga gapirsangiz iltimos qilar edik. Ehtiyoj sezamiz. Bu hozir o'rtadagi vositachilar sabab qilib turib sug'urta kompaniyasiga ayblov qo'yishimiz menimcha birmuncha noto'g'ri bo'ladi degan fikrni bildirmoqchiman. Botir akamga gapiryaptilar, sug'urta u bu deyaptilar-da. Misol uchun biz adjustor faoliyatini yurityapmiz. Men ochiq oydan bemalol ayta olaman. Transport vositalarini sug'urta polisi yo'qligi uchun jarima maydoniga joylanmayotganligi sababli biz chiqadigan ko'pgina yo'l transport hodisalarida transport vositasi haydovchilarini ko'pincha aybdor, sug'urta polisi yo'q. Vaholanki, sug'urta kompaniyalari har bitta sug'urta kompaniya o'zini saytiga sug'urta qilish imkoniyatini yaratib ochib qo'ygan. Onlayn sug'urta qilish imkoniyati bor har bir haydovchida. Agar malakasi yetmasa, o'sha internetni ishlatishni bilmasa, har bitta rayonda bor sug'urta kompaniyasi filiali. Kirsin, pulini to'lasin, sug'urta polisini olib chiqib ketsin. Kim unga xalaqit beryapti? Ikkinchisi, siz aytyapsiz, sharti mamlaka qilib qo'yilgan shartnomaga adjustorlarni olib tashlash kerak deb. Asli tegida bizi mana sug'urta kompaniya vakillari o'tirishdi. Bizani xizmatimizni juda ham bir yaxshi ko'rishadi deya olmayman. Nimaga? Hujjatlarni to'g'ri tartibda to'ldirilishini taxlanishini va sug'urta kompaniyaga aytib o'ting, sug'urta kompaniyaga o'z vaqtida topshirilishini biz nazorat qilamiz, haydovchini oldi turamiz. Endi ko'pchilik haydovchilarning e'tirozi sug'urta kompaniyasi o'z vaqtida to'lovini to'lab bermayapti. O'sha to'lovini to'lab bermaganini sababini so'rasangiz, 10 ta deb misol qilaylik, 10 tasidan 7 tasi o'z vaqtida oddiygina tranzit shotni olib borib bermagan sug'urta kompaniyasiga. Bu degani kerakli hujjatlarni taqdim qilmadi. Demak, haydovchini o'zi aybdor, olib bermagan, bormagan. Yana bir tomoni bor, yana bir jihati, dallollar kerak emas deyshyapti. To'g'ri, kerak emasdir, lekin ikkita haydovchi o'zi o'sha Yevro protokolni to'ldiryapti. Birinchi o'rinda transport vositasi, ya'ni mulkdori transport vositasini haydayotgan odamga bog'lanish kerak. Biz uni mashinani boylash deymiz. Transport vositasiga egalik va foydalanish huquqi bo'lishi kerak. Ko'p hollarda shartnoma bor, putyovka yo'q. Putyovka bor, shartnoma yo'q. Haydovchilar o'shani to'ldiradi, sug'urta kompaniyasiga bir haftadan keyin keladi. Biz Yevro protokol qiluvdik deb. To'g'ri, ekspertizadan vaqtida o'tgan, muammo yo'q. Lekin bir haftadan keyin kelyapti. Nima qilsin sug'urta kompaniya? Bu bir tarafi. Ikkinchi tarafi,
Agar bizi iştirak etmesek, sug'urta bozorida xaos boshlanadi. Nima kerakligini ham aytib o'taman. Yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joydan ketib qolish, ustiga borgandan keyin narxlatib, bu qimmat ekan-ku, yoki undan ko'ra kelamizda Yevroprotokol chaqiramiz, deyish holatlari bor. Transport vositasi haydovchisi mast bo'lgan holatida joydan ketib, o'rniga o'g'lini olib kelib o'tkizib qo'yib, Yevroprotokol qilish holatlari uchrayapti. Keling, shuni qilib bering deb. Kerak bo'lsa, mansabdor shaxslar kelib, men falon joyda ishlayman, menga Yevroprotokol qilib bergin deydi. Misol uchun, men ayta olaman, men bu narsaga qarshi kurashaman, shu narsa bo'yicha ishlaymanmi? Har bir men sug'urtachilar bilishadi, joylab boramiz. Transport vositasi joydan ketib qolgan, sug'urta polisi yo'q. Joyidan hattoki transport vositasi olib qo'yilgan bo'lsa, bizani kompaniya buni rasmiylashtirmaydi. Demak, tizimda shaffoflikni ta'minlaysizlar. Aynan real holat saqlanishi qaror bo'yicha o'sha qarorda ko'rsatib o'tilgan hamma majburiyatlari aniq tiniq qilib, o'sha asoslari ko'rsatib berilgan. O'tta ortiqcha narsa ham yo'q, yetmay qolgan narsa ham yo'q. Rahmat fikrlar uchun, rahmat. Bitta narsani e'tiborga olishimiz kerak. Har qanday qonun yoki qonun osti qarori qabul qilayotgan paytda biz bitta narsani o'ylaymiz. Ya'ni xalqqa yengillik qilish. Ya'ni shu baxtsiz hodisaga uchragan jabrlanuvchiga ham yoki boyagi aybdorga ham yengillik yaratish. Yevroprotokolning ham asosiy maqsadi vaqtdan yutish. Ya'ni yillab sudlashish emas, yillab kompaniyaning orqasidan yugurish emas, vaqtida joyida hal qilish. Biz yengillik yaratamiz deyamizda, lekin yengillik yaratmaymiz. Unga uchinchi bir muammoni yaratib qo'yamiz. Nima uchun? Endi eshiting, men oxirgacha. Shu uchun ham aytaman. To'xtang. Mikrofonga gapiring. Endi bitta narsani majburiy deyapsizlar, tushunaman. Shartnoma sug'urtalash majburiy. Lekin ikkinchi majburiyat deganda shartnomani tuzishda u xohlagancha, men xohlagancha shartnoma tuzatan degani emas. Shartnoma tuzishda majburiylik yo'q. Endi hamma narsa qonun, qonundan chetga chiqish hech kimning haqqi yo'q. Bu bir. To'g'ri. Endi shu joyda biz majburiy ekan deb o'zimizni manfaatimizni ustun qo'yishimiz boyaga aytgandek uchinchi shaxslar. Men aytmoqchi emasman, bu kompaniya uchinchi o'sha boyaga dallol deyotganlarimiz kerak, kerak emas degan fikrda emasman. Endi bitta narsa. Hurmatli studiya, fikrni eshitaylik, so'ng davom etamiz. Fikr bildirasiz. Shunga qarab javob beringlar. Agar tushunmasanglar, bilmadim endi nima qilish kerak. Endi shu joyda biz yengillik yaratamiz deymizda, yengillik emas, boyaga aytgandek og'irlik yaratib qo'yamiz. Endi boya mutaxassislar aytishdiki, Yevroprotokol oddiy, sodda deb ular fikr bildiryapti. Bundan ko'rinadiki, bu tuzishda hech kim qandaydir yordamga muhtoj emasligi, uchinchi shaxslarni aralashmasligi mumkinligini ko'rsatyapti. Endi bu bir taraf. Ikkinchi taraf aytayotdiki, yo'q, bu yerda bilimsizlik bor, tushunmovchilik bor, dangasachilik bor, balo bor, battar bor. U uchun uchinchi shaxslar kerak. Mana ikkita qarama-qarshi fikr. Ana endi uchinchi odam aytayotdiki, Yevroprotokol haqida tushunchalar yo'q deyapti. A to'rtinchi shaxs aytayotdiki, Yevroprotokol nimaligini bilmaydi, u uchun propaganda yo'q, tashviqot yo'q deyapti. Endi bitta savolga javob olaylik. Biz bilmayman kimdan javob olamiz. Yevroprotokolni maqsadi, mohiyati kim tomonidan propaganda qilish kerak? Fuqarolar o'zini huquqini o'rganishga harakat yo'q fuqarolarda. Haydovchi transport vositasi egasimi, transport vositasiga oid barcha huquqlarini o'rgansin. U uni o'zining huquqidan foydalansin. Bu birinchidan. Ikkinchidan, propaganda degan mavzuga to'xtalsak, hozirgi zamon shu darajada qiyinlashdi ma'lumotlarning ko'pligidan. Fake ma'lumot, tasdig'ini topgan ma'lumot. Men iltimos qilib qo'ygan bo'lardim. Qaysi sohaniga oid ma'lumot o'rganmoqchi, olmoqchi bo'lsa, ana shu sohaning rasmiy manbasiga murojaat qilsin fuqarolar. Yo'l harakat xavfsizligi xizmatining Telegram kanali bor, sayti bor, barcha ijtimoiy tarmoqlarda o'zining rasmiy saytlari bor. Yevroprotokol manbalarini ham biroz ochiqroq aytib o'tsangiz. Masalan, yo'l harakat xavfsizligi xizmati Telegram kanali bor. Lotinchada yhxx.uz. U yerda biz har oy biz buni nazoratga olganmiz. Har oy Yevroprotokol haqidagi videorolikni qo'yamiz va orqasidan Yevroprotokol blankasini, faylini tashiymiz. Fuqarolar to'satdan yo'l transport sodir bo'lsa, Yevroprotokol mazkur Telegram kanal orqali olib, yaqin atrofda chiqartirib olish uchun va yana bitta fikrni beragan bo'lardim. Iloji bo'lsa, mana biz aptechka deymiz-a, o'sha dorilar solingan tibbiyot qutichasi olib yuribmizmi? Bu hayot, bu hamma narsa bo'lishi mumkin. Yevroprotokol blankasini ham bir ikkita sopib qo'ysin. O'zida vaqtida o'sha topa olmay qolsa, o'sha nima deydi, chiqartirishga imkoniyat yo'q bo'lgandan ko'ra mashinaga qo'yib qo'ysin. Taklif bor, aka maylimi, taklif bor. Yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasiga taklif. Muammoni kelib chiqayotgan sababi
hozirgi kunda o'sha Yevroprotokolni targ'ibot qilish majburiyatini hech kim zimmasiga olmayapti. Qaysi tashkilot zimmasiga oladi? Bitta narsa, maylimi, mumkinmi? Maylimi. Yaxshi, yaxshi. Hurmatli ekspertlarimiz, ulardan ham fikr eshitaylik, yana davom etamiz. Marhamat, marhamat. Hozir mana aytib o'tdi, yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan yoki televideniyadan Otabek uzr tomonidan va o'sha misol mana yo'l harakati xavfsizligi xizmatining rasmiy saytini aytdi. Bemalol kirib ko'rish mumkin. O'sha yerda hozir misol uchun manaqa olib kelingan, mana ekranda ham ko'rsatib qo'yildi. Shuni ham bizlar tomonimizdan ishlab chiqilgan o'sha anaqasida mana yo'l transport xabarnomasining nusxasi. Mana xabarnoma misol uchun mana shu qarorga ilova qilingan bir varaq narsada bu yerda yozilgan A tomon, B tomon deb turib. U hamma narsasi yozib qo'yilganda ekranda ham ko'rsatib turibdi mana. Misol transport vositasining turi, to'xtash joyi, qaysi vaqtda sanasi shu narsalarni to'ldirib chiqish kerak. U misol uchun fuqarolar o'rgansa bo'ladi. Hammani qo'lida hozir telefon bor. Qanday sabablar keltirilyapti? Mana mutaxassislar aytib kimdir tushunmaydi. Misol uchun targ'ibot qilindi, bu narsa bor-ku, targ'ibot qilin. Hozir ham mana shu narsa ham internet orqali. Bir minut. Bir minut. Internet orqali do'stlar. Internetni hamma tushunadimi hozirgi kunda? Mana yoshni ham e'tiborga olinglar. Hozir mana shu shoqlarimizni yoshini ham e'tiborga olinglar. Bitta taklifim. Mana shu ko'rsatuv. Faqat yoshlar emas shu shoqlar. Mayli bitta narsa aytsam. Sizlar gapiryapsizlar, bizlar nima ishlayapmiz, savol berdinglar, javob beryapmiz. Iltimos. Mana shu ko'rsatuvimiz ham targ'ibot bo'ladi hozir. Mana shu ko'rsatuvimizda ham misol uchun ommaviy axborot vositasiga o'sha televideniya orqali ketadi, boshqa ular o'zlarining ham rasmiy saytlari bor chiqqanda ham o'sha yerda ko'rsatiladi. Targ'ibotda bu narsani misol bitta narsani misol aytmoqchiman, shu narsani targ'ibotini tushuntirib odamlarga to'g'ri tushuntirsak, buni mana shu ham ommaviy axborot vositasi orqali targ'ibot hisoblanadi. Hozir ommaviy axborot vositasi ijtimoiy tarmoq juda ham ko'p narsa bor. Yo'l harakati xavfsizligi xizmatini rasmiy Telegram kanalda borma. Harqatda bular o'sha Yevroprotokol bo'yicha endi xolis fikrimni bildiraman. Targ'ibot, tashviqot ishlarini olib borishadi. Lekin bu kam deb o'ylayman. Sababi Telegram kanalga yosh ulug'larimiz, ba'zi bir haydovchilarimiz kirolmasligi mumkin. O'shaning uchun televideniya bilan o'zaro hamkorlikda bunaqa targ'ibot, tashviqot ishlarini keng olib borishsa ko'pchilikni menimcha huquqiy bilimi oshgan bo'lardi. Va yana bir narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Sug'urta kompaniyasiga bizi o'sha kechiktirilgan to'lov badallari bo'yicha savol bilan murojaat qilganimizda ba'zi bir insofiy adjustorlarni asosiy muammo qilib ko'rsatishdi. Lekin yaxshi adjustorlar ham bor bizda. Ya'ni o'sha Yevroprotokol tuz beradigan o'sha boy etdi ixtiyoriy ravishda xoh u yuridik shaxs bo'lsin, xoh u jismoniy shaxs bo'lsin. Lekin shu o'rinda bir o'sha taklif bildirib o'tmoqchimanki, Moliya vazirligi huzuridagi sug'urta bozorini rivojlantirish agentligi akamizaga shu adjustorlar bo'yicha ham shu nazoratga oladigan bir huquqiy norma ishlab chiqilsa, menimcha maqsadga muvofiq bo'lardi va shu narsa tartibga kelgan bo'lardi. Boshida bir savol kelib qoluvdi sizda. O'sha adjustor xizmatini bajarish uchun kim xabar beradi degan fikr keluvdi. Bu yerda bir studiyamizdagi blogerimiz tomonidan 102 tizimiga ko'pchilik bizlarga tanishlarimiz aytadiki, 102 tizimidan bizga xabar qildi deb aytishadi dedi. Yo'q, 102 tizimida bunaqangi bir xabar berishlik nimasi yo'riqnomasida yo'q. Yong'in xavfsizligiga xabar beradi, favqulodda vaziyatlar vazirligiga xabar beradi kerak holatda. Lekin aynan yo'l transport hodisasi bo'lgan holatda o'sha adjustor xizmatiga yoki o'ziga tegishli bir nimalarga, fuqarolarga yoki xizmat ko'rsatuvchi MTJ bo'ladimi, tadbirkorlik subyekti bo'ladimi, ularga xabar berishlik vakolati yo'q. O'ylaymizki, qat'iy turamiz bu fikrimizda, 102 tizimdan bu xabar berilmaydi. Lekin e'tibor bersangiz, bu savolga javob bo'lmadi. Bu savolga javob bo'lmadi. Iltimos, qabul qilishingizni kimdandir qandaydir holatda yetib kelayotgan bo'lishi mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham hurmatli advokatimiz aytdiki, demak, insonlarning hayotini yengillashtirish yotibdi. Bu yerda biz qancha bahslashsak kam, hakamning fikrlariga birmuncha qarshiman. Sababi boya aytib o'tdilar, 102 orqali adjustorlarga xizmat ko'rsatish yoki adjustorlarga xabar berish sizlarning yo'riqnomangizda yoki qanaqadir normativ huquqiy hujjatlaringizda ko'rsatilmayotgan bo'lishi mumkin. Lekin mana shu studiyaning o'zida bir necha guvohlik ishtirokida men sizga o'sha 102 telefon raqami orqali adjustorlarga xizmat berilganligi to'g'risida tri guvohlarni keltirib o'tishim mumkin. Mana yonimda o'tiribdilar, mana studiyada Jo'lon akam o'tiribdilar. Yurist, undan tashqari keling, agar xohlasangiz hozir shu yerda o'zida bir telefon qilganimizda o'sha sizga o'sha avariya sodir qilgan haydovchiga adjustor telefon qilishini ham guvohi bo'lishimiz mumkin. O'shaning uchun hamma narsani obyektiv qarashingizni iltimos qilaman. Yaxshi, Otabek aka, 102 ga murojaat qilgandan so'ng joyiga 102 ni chiqmasligi bo'lishi mumkin emas. Chunki 102 xizmati har doim joyida fiksatsiya bo'ladi 102.
Balki o'sha kimdandir boshqa odamlarni eshitib ajastir bir ikkidan oldin kelib qolgan bo'lishi mumkin. Jo'natilmagan xatlar turkumidan deymiz buni. Bu jo'natilmagan xat, lekin bu xat oldingi yil yanvar oyida yozilganda, o'sha yerdan sizlarga ozgina joyini o'qib beraman. Haydovchilar tomonidan sir emas deyapman. Bunday holda korrupsiyaga keng yo'l ochib berishi, ya'ni biz yo'l transport hodisasini 102 dan yoki tuman navbatchilik qismidan oldik va bu yo'l transport hodisasiga keldik deydi avarkomlar. Endi avariyni komissar deymiz, avarkomlar deymiz. Yo'l transport hodisasiga haydovchilar tomonidan yo'l patrul xizmati xodimlariga nisbatan ishonchsizlik, yo'l transport hodisasiga uchragan haydovchilarga bir vaqtni o'zida 5 ta 6 ta avarkomni qo'ng'iroq qilishi esa haydovchilarning e'tiroziga sabab bo'lmoqda. Ya'ni o'sha qarorda ko'rsatib o'tilgandek, yo'l transport hodisasi sodir etgan har ikkala haydovchi rozi bo'lgandagina emas, imminni o'sha joyiga chiqqan tumanning mas'ul xodimi, salla Yevroprotokol chaqirlaringda mamlaqa qildirlaring deyishini oqibatida noto'g'ri rasmiylashtirish holatlari ko'payib ketyapti. 102 tizimi boya ham aytdim, yagona tizim bor. Bu yerda agar Toshkent shahrida misol keltiradigan bo'lsak, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi navbatchilik qismida 102 tizimi, undan keyin o'sha tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limlarida ulangan. Misol uchun mana kimdir telefon qildi 102-ga, markazga tushgandan keyin markaz so'raydi, qayerdan, qaysi tuman, misol uchun Yakkasaroy tumanida, palon ko'chami, ulaydi, misol uchun o'sha tuman faoliyat muvofiqlashtirish bo'limiga yuboradi, aytadi, xabarni beradi. Undan keyin o'sha yerda har 24 soat tezkor tergov guruh bor. Hammasi birga o'sha boya yuqorida aytib o'tdim, kimlar qatnashdi. O'sha holatga qarab turib chiqib boradi o'sha narsa. Lekin agar hozir mana Otabek aytayapti, akam aytayapti, misol uchun 102 tizimiga bizlar qo'ng'iroq qilganimizda o'sha ajastirlarni chaqiryapti, o'rniga misol uchun 102 ning o'rniga bular kelyapti. Bu narsani hozir mana men endi eshityapman, mana to'g'risi. Agar bu narsa haqiqatdan shu narsa bo'ladigan bo'lsa, bu narsa bo'yicha tegishli tartibda murojaat qilinadi, aytiladi. Misol uchun men Ichki ishlar vazirligi xodimi bo'ladigan bo'lsam, vazirlikka aytib turib, bu narsa ko'rib chiqiladi, tekshiruv o'tkaziladi. Bizlarda har xil tekshiruv bor. Xufiyona oshkora tekshiruvlarimiz bor. Haqiqatan ham o'sha tizim paydo bo'lgan vaqtida, misol uchun 102 ga telefon qilib turib, misol tezkor tergov guruh chiqmaydigan bo'lsa, bu 102 tizimi paydo tushdimi? Men yana aytayapman, bu bazaga tushadi. Bu misol uchun holatga qarab turib ish ochiladi, jinoiy ish yoki ma'muriy ish ochiladi, holatni og'ir yengilligiga qarab turib. Bu narsa hech kim yopilmaydi. Endi bu narsa agar shu narsa bo'ladigan bo'lsa, men misol uchun murojaat qilamanda, shu narsani tekshirib ko'riladi. Tegishli tartibda jazo chorasi belgilanadi hammaga. Men bir narsani oldini olishni xohlagan bo'lardim. Bu yerda manfaatdorlar to'qnashuvining natijasida narxi ko'tarilib ketishini oldini olish maqsadida bu narsani bir ma'lumot sifatida, ya'ni aniq fakti bo'lmagan, lekin aytishlarcha deb aytiladi. Shunaqa ma'lumotlarga tayangan holda aytib o'tdim. Minbarning keyingi dasturlarida yana bu mavzu xususida yana fikrlashamiz, gaplashamiz. Albatta biz bugun qaysidir ma'noda sug'urta tizimi, sug'urta bozorini rivojlantirish masalalariga va bu tizimdagi yangiliklarga bir qadar nazar tashladik. O'ylaymizki, teletomoshabinlarimizni qiziqtirgan yangiliklar va yangi fikrlarga qaysidir ma'noda mutaxassislarimiz javob bera oldilar. Ayrim savollar agar ochiq qolgan bo'lsa, albatta bu borada fikrlaringizni ijtimoiy tarmoqlar orqali kutib qolamiz. Har bir sohada rivojlanish bo'ladi va bu rivojlanishda qaysidir ma'noda kamchiliklar, turli muammolar yuzaga kelishi mumkin. Faqatgina mana shu muammolarni oldini olish uchun esa soha tizimida xorij tajribasini o'rgangan holda, mahalliy aholining fikrini, mulohazalarini o'rgangan holda barcha tashkilotlar, jamoatchilik nazorati bir-birini qo'llab-quvvatlab ish olib borsa, albatta sohadagi muammolar o'z yechimini topadi. Bugungi tashrif uchun barchaga minnatdorlik bildiramiz. Mahalla telekanali Minbar dasturida yana muhim mavzularda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz. Rahmat hammaga.